2000-yillarda to'ylar qanday bo'lgan? Mana, mana bunisi Odila opaniki ekan. Mana bunisi Xolida opaniki ekan. Mana buni общий mahallaniki. Qara, yana 20 ta idish yetishmayapti. A, bor, qo'shnikini olib chiq. Hormila, choylar bormi? Qizim, sabzi qanday qilyapti? Sabzi bormi yana? Zebo, tovoq olib keldim. Bor, qo'shnikidan sabzi olib kel. O'g'limni uylantiryapti. To'y kuni ham remont qiladimi? Вечер gacha qilib tashlaymiz. Shu kecha qilib qo'ysangiz bo'ladi-yu, sassiv chol. Zamiraxon to'yga yetildi-mi? Yo'q, uni ko'chasi menga topshirilmagan. Nima qilsak bo'ladi? Mana, ma, ismini yozginda to'yga tez yetib kel. Aha. Dodasi, videochi to'yga yetilganmi? A, mana. Shalom. Qanchada tayyor qilib berar ekan? 5 kun. 6 oyda qilib beradi-da. Rostdan. Yarmini 6 oyda qilib berar ekan. Ha, endi to'g'ri bo'ldim. Yangi o'ti tugab qoldi. Nappi! Bor, tez qo'shninikidan o't olib chiq. Man buni ham tualetiga qo'yib qo'ygin, bizaniki o'chirib bo'lib ketsa, o'tga kirishadi. Voy, to'y bizaniki, lekin jabrni qo'shnilar ko'radi. Voy, ichida shisha bor ekanmi? Движок baribir kerak, doimgidek свет o'chadi. Fu, Zebo, qara, dasturxonlar hidlanibdi. Abavi super bor-ku, rangi bo'g'ilib ketgan oq kiyimlarni, rangli kiyimlarni, dog' bo'lgan kiyimlarni, bo'yni, qo'ltig'i sarg'aygan kiyimlarni zo'r ketqizadi. Hidlanib qolgan dasturxonlarga ishlatsang ham bo'ladi, dog' bo'lgan chaqaloqlarning kiyimiga ham zo'r, hammasiga bitta vosita. Eng zo'r tomoni xlorsiz, o'tkir hidsiz, zararsiz. Mana shuni ishlatgin. A, tugab qolsa qayerdan olamiz buni? Shu ham savolmi endi? Конечно, qo'shninikidan. O'zbekni to'yi hammani to'yi.